Yoki-da, yoki-da. O'ldirib bo'lmaydi hozir. Linani pattavr juda ham qiyin bo'ladi. Takcha bizda Viber orqasida turibdi, bu yerda SF o'ziga farm qila olmay, ura olmayapti, Tyson. Urmasagan edi, lekin ura olmaydi-da. Ketdi, bu yoq lesga boradi. Bu yoqda lesga bilyapti, urush juda ham qiyin, vaqt ko'p ketib qoladi. Kentavr 6 bos otdi, linaga nabajani boshlayapti. 1-2 tur dar kerak, lekin zo'r stan berib otdi, lina razvorot to'ldirib yuboradi. Hozir bizda shekar takcha bizda Tuskar jon ekan, Tuskar ham o'ldirib olishi kerak, tik bosolmadi. Tuskar ham ketadi, -2, Kvapa ham shubha qilyapti, -3, ashibka qilib tashlashdi bo'ldi. Dabivat qilyapti, axirori xo'ja. Tirik qolardi-yu, tik bosib, tirik qolatuvdi ham. SFT Mombor yana Kentavr 6 bosib otdi, bu Tuskarlinaga nabajani qilyapti, Dagger bor ekan, yaxshi, 2 bilan o'ldirib yuboradi, Dagger qilib bizda Kentavr Chokoga gap bo'lishi mumkin emas, xolla, sekin-sekin. Ishla yaxshi bo'yapti hozir, TMZ komandasi. Yaxshi o'yin ko'rsatishyapti. TP qo'yadi. Prosta TP qo'yormoqchi bo'ladi, lekin stiklari ham bor, stiklari ham bor, yordam kerak bo'yapti. Kentavr Kopa yordamga kelishyapti. Bolla shekar ham shu yerda ekan. Azgina tirik turib turdi, Domnik bir bermoqchi, Domnik bir beryapti. Kentavr sakrayapti, 2 bosyapti. Zo'r 2 bosyapti, bizda Domnik bir ham kelyapti bo'tga. Lekin Duza tirik qo'yapti, Duza tirik qo'yapti. Gap bo'lishi mumkin emas, Duza tirik qoldi bo'tda. Qura kelyapti, Tuskar ham shu yerda fisura yaxshi bo'ldi ikkita ro'yga. Viber, yo bitta g'iroy berdi. Viber ham o'lib ketadi, holati qoradi bizada. Isko valla. Kerri uchun mashu bo'lni bor butdi berdi hozir Shaker. Fisura berdi. Holati qordi. Kentavr ham pulni hamma narsasini boshdi. Bir bizada vart qo'yadi, Tuskar ham ko'radi bo'tdi. Tuskar ham bor ekan deydi. Hozir mana kliplarni olib qo'yadi. Tuskar endi qo'shib turishga majbur bo'ladi. Bo'tdi ko'piga. Bir beryapti, mana bu yerda Varda bor, Kopani ko'rdi hozir bizda. Lina takcha BX'ingizda tegida ko'rsatib turibdi hamma geroyi ko'rsatib turibdi hozir BX'ga informatsiya yo'q bo'ladi. Viber ham shu yerda ekan. Viberga dast bosiladimi? Dast bosilmadi. Endi bosilsa kerak. Dast endi bosilyapti. Momentali BX'ni o'ldirib olishdi. Takcha Lina bizda 1-6 beryapti. Tirik qolyapti bizda. Tuskar gap bo'lishi mumkin emas. Kentavr 6 berib qutqarib qolyapti hozir. Tuskarni takcha degan bosyapti. Viber orqada Shaker uryapti. Shakerga yordam kerak. Qo'l beradi Shaker. Tirik qolyapti. Gap yo'q bo'ldi. Nima qilyapti bu TMZ komandasi? TMZ komandasi bolla. Juda ham qattiq o'ynayapti, to'g'risini aytaman. Paxta qo'yish emas, boshqa emas, balet qilish emas u. Nu, yaxshi o'ynashyapti. Shekir o'ladigan joyida hozir ehola berib, Trilinani o'ldirib yuboryapti. Albatta Midarra Kentavr bilan Tuskar gap bo'lishi mumkin emas bollaga. Haqiqatdan chiroyli o'yin ko'rsatishyapti hozircha. Tik degan yozuvlar chiqyapti, Kentavr repli bo'lmayapti degan yozuvlar chiqyapti hozircha. Choko yomon Kentavrda abi ekan bola. Kentavr derselada o'tib o'ynamaydi otdi. Bayt qo'yibdi. BX Kentavr sakrashini kutyapti, lekin bu yerda strik borligini bilmaydi. Omnik bizada 2-1 berib otdi. Yomon tri qo'yibdimi desam, yo tri qolmadi, lekin zo'r save bo'ldi hozir Omnik Knight'dan. Zo'r save bo'ldi bizada. Alda borishdi bola, triple kill ahror uchun comeback, mana shipkalar. Eho bilan o'ldirib yuboradi bizada Isko Vivera, takcha Lina bilan urushyapti Duza. Hil qilyapti Omnik o'ziga yordam kerak. 1-2 tudar, yana 1 tudar bo'ladimi? Yaxshi o'ldirib yuboradi GX Sardor bizada Muzaffar. Ahrorga zo'r kambek bo'lib ketdi. 8-6 hozir hisobi. BX ham kelyapti, Fisura bo'ladi, lekin o'ldira olmaydi. Qochib turish kerak prosta. Qochib turish kerak. Bu yerda SF ham kelyapti. Hozir Shaker ketib qolishi mumkin. Bolalar Shaker mo'jallab qo'yishdi hozir. Bitta shekerda Duzani o'ldirish manimcha hozir qiyinroq bo'ladi o'ldirish. Lekin smok bormi? Ko'rishyapti BX'ni, ko'rishdi, o'ldirib yuborishdi. Gap bo'lishi mumkin emas, momentalni ketib qoladi bizada. Norris. No smok o'chdi, pozitsiyani bilib olishdi ikkinchi qan pozitsiyasini almashtiradi hozir. Buzi unaqa bemalol yursa ushlab qo'yishmasin. Nu ko'ringlarchi, Forstav Dagger bor, Linani ko'rishdi, yana bitta smok bosilgan ekan. Fisura bo'ladi, yaxshi o'ldirib olish kerak. Viber o'ldirib olishadi, -2 hozircha. Kentavr 6 bosyapti, dalshi urush bo'lib ketyapti. Linaga yordam kerak, Linaga yaxshi ko'rsa beryapti bizada Omnik. Takcha Kentavr ushlab oladi, gap yo'q, Linani o'ldirib olish kerak, o'ldirib yuboradi. Comeback bo'ldi hozir TMZ komandasi uchun. Go! Yomon comeback boshlanib ketyaptimi deymanda, hozir bu ketishda chotda. Fisura berildi, lekin repel borligi uchun
Stange düşmedi bize de Omniknight. Zor stan bo'ldi bizada. Voy voy, Omnikka stan tushib qoladi. Lina ul ketadi. Hoslev dvoyih от Шейгера и Скотти. Double kill для Тускара. Double kill для Тускара. Кентавр. Кентавр ketib qoladi bizada. BHN yo'lini yopib qo'yishdi. BHN yo'lini yopib qo'yishdi. BHN urish kerak. Yaxshi fissura bo'ldi. SF kampda edi bu fissura. Minus 3. Voy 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 voy. Middan kirib qo'yadimi? Middan kirib qo'yadimi OZTMZ jamoasi. Buyback bormi? Buyback yo'q, valla ahrorda buyback yo'q. 30 sekund ahror bo'lmaydi o'yinda. 30 sekund o'yinda midir yo'q. Ikkinchi klanda. Midni ochib qo'yish. Hech gap emas hozir. Tower buzilyapti, baraklar urilyapti. Voy voy voy. Voy voy, SF shu olishadimi? Yo'q, yaxshi forstaff. Zo'r forstaff berdi Weaver. Mega qilish kerak, mega qilish kerak. Lina chiqib qotdim, uzo umnikdan itirilib qochish kerak edi, otib qochish kerak edi, otib qochishyapti, vallohi mega qilish olmadi afsuski. No, zato yaxshi, zamis uchishdi, pul olishdi, dagger qila oldimi? Dagger qila olmadi shekil. Urvor, urvor deyapti. Jo'xora gap bo'ladi. Dagger ochildi, qochish kerak, qochish kerak, qochish kerak, zo'r. Quyilyapti, Lina quyilyapti, yordam kerak Duzaga endi, vallohi yordam kerak, yaxshi forstab bo'yapti, lekin save qilish kerak, Kentaur zo'r sakra beryapti, 6 bosyapti, qochib ketyapti, lekin o'ldirib yuborishadi Linani, yana bir bor, yana bir marta, SF 6 qotdi, Tyson bizda Kvapani o'ldirib yuborishdi, bu yerda Geyz bosyapti, yaxshi Abus qotdi, armletiga bo'lishi mumkin emas, Abus qotdi, yana bir bor, SF o'zini o'ldirib yuborishadimi, o'zini o'ldirib yuborishadimi, bitta udar SF o'ldi, vallohi SF o'ldi, Omniknaga 6 qilgan. Lekin SF o'lib ketdi. Kech bosdi oltini bizada Omnik tag tagi bizada hozir Kentaro o'ldirib yuborishdi. Babek qotdi bizada Kvapa urishyapti. Omnik urib yuborishi kerak. Omnik o'ldirib yuborishdi. Mazgi uchun dominating tuskarda yaxshi abus qilib tashlayapti. Armiyatda middan. Takrorlab yana bir bor middan. Bur. Rush. Rush xato bo'lmasmikin degan savol bor. Lina tirildi-da. Lina tirilib ayaqda qiladi. Polibomu zamis bo'ladi. Urnala yo'qmi? Urna. Urnada yo'q ekan deb zaryad. Lina kelyapti. Xo'p. Oltı lirip taşıyordu. Sırazu laguna veriyordu. Bize de iskoge iskonu öldürü var. İşte duzu shit yokması hazır. Yaman böyledi. Game up koyordu. Bize de kopa. Lina tıkılıp koyan. Lina'nı öldürü var. Ama Lina yakışı orta buldu. Lekin yordam yok. Lina razor öttü. Tuskar uğradı. Kopa'nı rush öldürü var. Oy aşip kıvıp gitti. Oktu hazır. Aşip kıvıp gitti. Maşın itti mi? Maşın raşan kereyim hati dedi. Değil mi? Şimdi bula oladı rush. Oyun bir tarafı öttü gitti. Bir adı Weaver'ı break etti hozircha. No, BH, BH yomonni qotdi. Voy, Shakerga sakra oradi Ahror. Kimni kontrol qilishni biladi bu bola. Yaxshi ichkariga zamiz boshlanib ketyapti. Gaze bosilgan, diffuz berish kerak. SF ki diffuz. Diffuz yordam zo'r sayboti SF. Muza bo'lib ketadi. Omnik o'ldirib yuborishdi. Game olishdi. Game bizga qopa yuborishdi. Lina lagunasi yo'q. Duzi bemalol urisha oladi. Duzi urish kerak. Urish kerak bu yerda. Yordam kerak Kentaurga. Tuskar 3 qovatdi, Kentaur forstab berib 3 qovatdi, bitta razmay minuslar bor, 4ga 4 zamis bo'ladi hozir bu yerda. Voy voy voy, SF 6 qovardi, 6 qovardi SF. Kentaur sakradi endi. Kentaur sakradi Linaga, Linaning egisi bor, yomon emas. Linaning egisi bor, duz oldinda urishyapti. 10 sekund, 10 sekund Shakerga, 10 sekund bo'ldi. 10 sekund Lina minus ahrorlik ketadi. Pasidonlarda killa. Kopa dal sakrayapti. Ko'ryapti ikkita heroy invizda. Bir berib qo'ygan BHG'ga bo'ldi. BH o'ladi bu yerda dalshi. SF qo'ylasha olmaydi, Yuri ham qo'ylasha olmaydi. Minus 3, minus 3 yomon emas deb qo'yishdi bizda tamaza komandasi. Endi kontra ataka bilan middan borishadi bo'ldi. Bizda komandasi middan qilishga qaror qilmoqda. Invis urunu topib oladi o'ziga Tuskar gemlar bilan. Kichkina barak qurishyapti, kichkina barak. Mayli, hech nima emas, o'tdi. Ko'ryapti, Tuskarni ko'rishyapti, Tuskarni ko'rishyapti. SF Krapajena zo'r manta bosyapti, Hoselin bilan Isko qanaqa brief bu. Lekin qochib turish kerak, lekin qochib turish kerak endi ghostlari bor, Iskoning ghosti bor, yaxshi. Voy voy voy, o'ldirib yuborishdi. O'ldirib yuborishdi afsuski. Lina ham tri qovatdi. Chiqyapti deganim. Weaver buyback qovatdi. Minus 2 hozircha. Zayvis komandasi. Minus 3. Tyson uchun double kill. Strikka ham Tyson qovatdi. 4000 puli bor. Bu yerda yordam kerak endi. Tuskarga. Yo'q, menimcha Tuskar bo'tdi.
Ketdi yo'l. Nu vaqt yutyapti, vaqt yutib qo'yishi mumkin. Azgina bo'lsa ham. 6 qilib o'ldirmoqchi bo'ldi o'xshamadi. Oy, Lina reaksiyada qochib qoladi lagerda. Esse furshotda zo'r force taflab o'yini bo'yapti, gez bosilyapti bo'yapti. Doza tomonlama esse yordam kerak, esse yordam kerak, esse yordam kerak, esse bo'ladi bizda. Buyback bo'lish kerak, buyback qotib momentalni. Xo'p, Tuskar, Tuskar furshotda bizda o'mlikka qarshi barakka qo'sh qilish kerak. Doza, Doza barakka qo'sh qilishsa. Vamch qochadi. Voy, Armlet tabus qilolmadi Tuskar minus major. После buyback bo'ldi, после buyback. Atak SF, SF, voy, zo'r. Gapio, Gapio, SFK yaxshi bo'ldi, o'mlik 6 beryapti, bu yerda double qilyapti Tyson после buyback. Linani, Linani o'ldirish olmadi, bituda rival bosadi, dagger ham ochiladi, hozir ahrori aldavorishdi, aldavorishdi bizda Dozani, Dozani ham buyback yo'q endi. Bitta rush tashibki bo'ldi, dazgina hozir, rush tashibki bo'ldi, zo'r comeback qoldi bizda TMZ komandasi. Bu xato kechirilmayapti, ikkita tomon minus bo'ladi hozir. Tepa pas, mid pas plus tepani ham olasiz bo'ladi. Nu, jangsiz boy berishmaydi o'yinni. Birinchi qon jang qilishga qaror qiladi baba. Shuncha o'ynab qo'yib endi taslim bo'lmaymiz, dakansa o'ynab qo'yamiz deyshotdi, nu deb qilishga menimcha Doza kerak. Dozasiz qiyin bo'ladi baba. Voy voy voy, Kentaur ah ketib qoldi. Dagger qilib uzoqlarga ketib qoldi. Shaker sakraydimi? Fisura, Fisura, Fisura yaxshi. Lina, Lina, yana shakergami? Yo'q, shakerga tegmadi Laguna endi, bermadi. Shaker sakramayapti hozircha, Payson kushab turibdi, SF push qilyapti, SF buyback yo'q. SF buyback yo'q, SF buyback yo'q. SF 120 sekundga после buyback. Voy, bitta barak mega creep qilib yuborishdi, Lina ham o'ldi, Lina ham o'ldi, lekin Lina ham buyback bo'lish kerak. DX ham o'ladi, bu yerda уже вообще qiyin. Mega qitashdi-da, eng qizig'i bor-ku. Umiddanmi? Oxirgi umidmi? Oxirgi umid bo'ldi. Последний шанс. Umiddan trongacha. Bilmadim qandoq qilib. Kimdir def qilish kerak. Menimcha Kopa def qiladi, Pasidon def qiladi. Bo'ldi. Yo'q, burqotdi bu ham. Bo'ldi, Tuskar def qilar ekan. Tuskar defda yotib oladi. Oxirgi shart bo'ldi. Uchta tomon bega bo'ldi, bitta ketyapti oxirgi alum bilan. Oxirgi shans bilan bittan ketishyapti. Tyson 70 sekund o'yinda yo'q. 1 minutdan oshiq. Doza rapira oladimi? Yashan o'rniga. Yashan o'rniga rapirami yo Feizmi? Yashan o'rniga rapirosi bo'ladi. Pul yetadi shunda. Rapira oladi aytganimdek. Yetmadi, yetmadi. Akulani bekor sotdi. Akio yaxshiroq edi. Nu, yashani sotganda ham yetmas ekan. Pastni o'ldirib yuboradi ahror, ahror. Tron uryapti bu yerda. Buyback qilib. Nega emas, tron urish kerak, Doza. Doza qani? Voy, TP'ni tashlab beribdi ham bu yerda. Rapira olgan jigarimdi, tezroq olgan deyapti, rapira oldi, oldi rapira. Troll, troll ketyapti, ahror, troll uryapti deb qilishga yo'qmi bu kim? Voy, TPS'ni ushlab qolishdi. Zo'r sakrotdi, Kentaur ikkita geroyga bir ikkita udar kerak, Viver o'lib ketadi bu yerda, Viver buyback bo'lmikan? Viver menimcha buyback yo'q, SF tirildi, SF tirildi, bu yerda troll uryapti, troll bosib qo'yadi ahror. Troll bosib qo'ydi bolalar, harakat qilmoqchi bo'ldi, oxirgi shans edi, rapira olib. Orası değilse buna koyun mu? Hop, Viver bize de Tralge napadiyeni kımakçı buladı. Kentavr altı bas attı, buttu. Murtage napadiyeni boşlam ketipti. Murtage yordam kere. Yaxşı, Murtane bize de Rizak uldur varladı. Lekin pakkem uldur varıştım. Uzap oladı bu killi. Razmin battı. Razmin ge Razmin. Viver, vart boyu koç tuttu. Daf basılı attı. Voy, stana teymadi yo, teymadi yo. Voy, zo'r stati qo'yilyapti bu yerda. Lekin safe qaranglar, safe qaranglar. Qanaqa safe bu? Tuskardan shunaqa ham safe bo'ladi, mana gap bo'lishi mumkin emas. Dominating bizada Poseidonda double kill bizada Tuskarda gap bo'lishi mumkin emas.
Skyma kimdir o'ldirdi, tepaga borib, menimcha bu ikki bizga bo'tdi, ya'ni skor o'tdi, endi qo'sh qurish kerak. Nima edi u? Base kerak u. Yo, qani. Ой-ой-ой-ой-ой, кентавра поймал у нас Скаймак. Минус кентавр. Пак киот, пак сакрот, Скаймак. Олтсио, да? Сейчас шучу. Купол. Ой-ой-ой-ой, улькетти, у, пак улькетти, у, пак улькетти. Пак я улькетти, ора срезан, ора. Ой-ой-ой, ой, три хомили, да? Tuskar perigratib qo'yibdi, Tuskar. Tuskar egapiyo bizda, Norris o'ynayapti Tuskarda. Voy voy. Ha, bo'tdi menimcha 2-0 deymanda. Tuskar zo'r o'yna beryapti, safelab qo'yibdi, quylab qo'yibdi, gank qo'yibdi. Siklab olsa-da bo'lmaydi. Undagi yana ochiladi. Morta gam. Oy, morta top olishdi, top olishdi, top olishdi. Kentaur, Kentaur stan, stan, stan yaxshi gapiyo. Zo'r, Tyson o'ldirib olishdi, Tysonda nima MP'da tinchgina farm qutilgan joyida kelib savalab urib o'ldirib ketishdi. Yo, bir. Botta ichkari yaxshi sakrayapti bizda hozir. Rizak bilan Pak, Rizakga yordam kerak, yo'l bosyapti o'ziga. Qovat hozircha Rizak, Skyman olti beryapti, bir berib bizada hozir Tuskar o'ldirib yuboradi. Kentaur, также bizada Rizak ham o'lib ketyapti, Tralam o'lish kerak, double kill bizada Tuskar uchun. Pak sakrayapti Skymakka, yaxshi kupul qo'yilyapti, bu save qilarmikan, save qila olarmikan, save qilolmayaptimi, yo qovatdimi, bilmayapman-da, qovatdi menimcha, save bo'yapti. Gap bo'lishi mumkin emas, triple kill bizada. At Norris, Norris uchun. Xuzi o'ldirib yuboradi bizada Pakka, minus 5. Minus 5 volt. Tepaga kimdir tepa qo'yibdi. Skyman ko'rmayapti bu tepani. Endi ko'rdi. Yo'l bosadi. Kentavridagi yo'q. Voy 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 voy. Minus Rizak tepa qilib o'lib ketadi. Yaxshi qaytaryapti Skyman. Statikani qo'yibdi, o'ldirib yuborish kerak. Bomba 2 ber prosta. Voy, save qilib qo'ydi-yu, save qilib qo'ydi-yu. Tuskar qaraylar, solo yut berdi. Tuskar solo yut berdi, lekin double kill muzabdan aldab qaytib chiqib tashlashyapti. Qaytib chiqib tashlashyapti. Void bitta o'zi, voidda nom yo'q hali. Juda ham qiyin o'yin bo'yapti void uchun. Qiynalyapti, qiynalyapti void. Voy, tiqil qoldi. Buni ham o'ldiradi hozir. Yo'q, yo'q, qochib ketdi. Yo'l topdi. Yo'l beradi, yo'l beradi. Gapi. Rahmat bo'tta kontakt kupul qo'yilyapti bu yerda Lina Laguna beryapti Pitlord momentalni o'ldirib yuborishadi albatta lekin Voidan o'lib ketyapti Lina o'lib ketyapti bitta hozir Tuskar joni kam Tuskar qaytarib yuboryapti Tral yuboryapti bo'tdi albatta bitta udar kerak Tral tomonlama o'ldirib yuboradi Xudeda triple kill at support ребята triple kill sinda pasti yana 2 sim kerak 2 simdan keyin tayyor bo'ladi Bo'tdi mom bosib yuguryaptilar Isko. 02 voy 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 yomon joy ketyapti. Voy Zev solti berib saqillatib qo'ydi. Yotib oldilar Shepsiga. Yuraydi o'sha yotib oldilar, yuraylari yonib qoldi. Ahrorni ko'rib hozir ham kim boqdi buni deyaptilar. Ahrorni 10-0 bitta qarasa, yo'q balar deyaptilar shu. Unaqa o'ynasanglar, o'ynayinglar deyaptilar. Das bosilyapti, yaxshi statik qo'yilyapti hozir Traldan Linaga Zevskila bir berib o'ldirib yuboradi, Xudolarga kelib, также Zevs bizda Tuskar perga chetib ketyapti, 6 beradan BHB'ni manasi yo'q ekan, BHB'ni o'ldirib yuborishga harakat qilyapti Tuskar, bitta udar kerak, lekin Ahror 2-1 qilib o'ldirib yuboradi. On foiz. Nechta bo'ladi 10 foiz? 40 ta. Так, вот Миппо, Миппо-дан Токио-де, Токио-к Миппо-дан, Трал қайтар орады, Войд купыл қояды, купыл қойып, мон босы керемес, мон босы орады, Войд тоза, мон босы мяп тушан ичон,
Endi bu yerda qiyin manimcha. Ham so'zi qiyinmi deymanda. Petlord turib olinglar, petlord turib olinglar. Mippo keldi. Yaxshi, Mippoda pochimmi deymanda. Mippoda pochim bor, gap bo'lishini ko'ramiz. Ahror 6 beradi, bizda o'ldirib yuboradi Linani, takže Tyson kelib bizda hozir izolar urib yubordi, takže Tuskarya manimcha Tyson o'ldiradi. Ahror olsa kerak endi stil qilma. Zo'r, Tyson oldi. Double kill у Тайсона. Смотрите, да? Паста замес боты, купил койл отты, ойт хайтар ору отты, трал, также трал ору кетады, лина олады бу киллы, лина де юллары бор екен, ахрор тепеді бізеді, миппон олдыр орды, битті озы. БХГ қарап, кев отты, думалап, ах, кем еді ман, Тускар. Тайсон также олдыр орады, хозыр линаны, ойт қошып тұрады, енді Тускаран қошып тұрш керек. Lekin Void ushlayapti, Norris ushlayapti. Voy voy voy, Zeus 6 bosib o'ldirib yubordi. Shuni kutib, ani hozir 6 berib yuboradimi deb turuvdim, Zeus berib yubordi. Bekor o'zingga yuvil, братан, зачем себе yuvil deysh? Ну ладно, хотя бы. Voy voy, gap yo'q, Linaga gap yo'q. Yomon emas, Mip o'tirilgan. Qani? Qani? Dagon, Dagon bilan o'ldirib yubordi. Komoliddin terror blade. A dushi brat, joni sog' bo'lsin. Bizada esa 3-0 bo'ldi. Ertagiga 3-0.